Assalomu alaykum. Navbatdagi Lacetti'miz. Rangi oq. Holatlari, sakadiskalari. Nechinchi pozitsiya bu? 3-pozitsiya avtomat. 3-pozitsiya avtomat. Kraskalari? Ikkita moldan tagida petnosi bor. Qanotda yarmida bor. Mana shu yerda petnosi bor ekan. Mana mana shu yerda. Qolgan joy toza? Toza qolgan joy. Xudo xolasa. 2011 avtomat. 2011 avtomat yuklari bor variantdan. Hashqlar qirilib tuzilib ketmagan. Xo'p. Yurgan 273 ming ekan. Xo'p, avtomat korobka, bar holatlar, zinda holatlari yaxshi holat turibdi. Xo'sh, yuklar holati. Yaxshi qimmat borglarni tashab qo'yishgan. Mana shu tiniq holatda. Gaz nechtalik ekan? Uchtalik temir metani bor ekan. Xo'p. Marlon mashinasi. Marlon mashinasi. Uchtalik temir metallari bilan. Xo'p. Taylari zo'r. Taylar chirigan yo'q. Yaxshi. Zapaska bolalari bilan ekan. Kameralari. Hammasi. Yaxshi. O'zimning uyda mashinam dehqonchilik. Xo'p, oldi holatlari. Xo'p. Motor holati. Xo'p. Narxi necha pul deyapsiz aka? 6700 dan tushib beramiz. Qanchadan? 6700 dan tushib berishadi. 6,5 pul, 6,5 pul bo'lsalar, pullaring bo'lsa, kelib bemalol savdo qilib olsalaring bo'ladi. Holati yaxshi. Telefon nomeri aka? 94lik 566 00 55 0055. Marlon mashinasi. Aloqaga chiqishaveradi aka. Dokumentda muammo yo'q. O'zimiz nomimizdagi. O'zingizning nomida gempen оформление bo'laveradi. Xo'p. Bemalol aloqaga chiqing. 2013-yil 2 yevro pozitsiyada qidirgan Spark akalar. Holat ya'ni kraskalarga keladigan bo'lsak, bitta mana shu qanotda yengil sepilgan joyi bor ekan, qolgan joylari bor. Qoching davo. Tekshirib olasizlar. Xo'p, salonlar holatiga keladigan bo'lsak, ABS konditsioner hamma yo'g'i bor, chexol, polik, kovrik, hamma navorlari bor. 208 ming haloli bor. Probeg bo'pti. Dehqon akalarimiz haydagan mashina. Akalini metali bor ekan. Yili necha gap? 2013-yil. Metrobodda 2 sotilik kottej uy bor, 3 xona uylari bilan, jihozlari bilan sotaman deyapti. Siz sistemasi alohida avtonom bo'lgan. Sotiladigan 5,5 million dollardan tushib beramiz deyapti. Любой dokument, rosa generalni qilib beramiz deyapti. Katta motor, motor ходовой korobkalarda ishi yo'q. Kanalimizga obuna bo'lib, bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, Nexus 3 da puli yengilrog'i chiqib qoldi. 2016-yil. Xo'p, rangi qanaqa kommentariyada yozib ketinglar. To'rtta yumshoq balon, bir sezonga bemalol yarab beradi. Holatlari idealniy, avtomat korobka, probeglari keladigan bo'lsak, 278 ming haloli poki bo'pti. Motor ходовой korobkalarda ishi yo'q. Ha, inshaalloh, motor ходовойlarda ishi yo'q. Salon holatlari bitta ko'ringlar, multimedia rol holatlari zo'r. Pokoleniya metani bor ekan. Holatlari idealniy, zapaskalari o'rnida, xudo xolasa. Zapaskalar o'rnida. Toza mashina akalar. Ustalik temir metani bor ekan. Bu narxiga keladigan bo'lsa akalarimiz narxini 6700 dollar, 6800 dollar deyishyapti. Egalari nomerini pastga qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib bemalol gaplashishlari mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib, bitta like bosib qo'ysalaring, inshaalloh hammamizga manfaatli bo'ladi. Joninglar sog' bo'lsin akalar. 2017. Bo'ldi. 2017-yil top-toza Gentra chiqib qoldi akalar. Holatlari idealniy bo'lib turibdi akalar. Navorotlarga keladigan bo'lsak, to'rtta yumshoq baloni bor, multimedia roli bor, test monitori bor, mejikar pulti bor ekan akalar. Salonlarning holati chexol, polik, kovrik, umuman ishi yo'q, olishga, minishga tayyor mashina akalar. Start stop holatlari zo'r. Metani bor, motor ходовой korobkalarda umuman ishi yo'q akalarimiz deyishyapti. Generalniy berilaverar ekan, egalari nomerini pastga qo'yib qo'yamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, 7900 dollardan tushib beramiz deyishyapti. Kanalimizga obuna bo'lib, bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Joninglar sog' bo'lsin akalar. Bo'ldi. Akalar, Gentra laqabli Lacetti chiqib qoldi. 2010-yil holatlari tetik. Kraskalari endi mo'rda almashganiga sepilgan joylari bor ekan. Qolgan joylari top-toza deyishyapti akalarimiz. Mejikar punti bor. Xo'sh, multimedia rol ekan. Endi monitor o'rnida, bar o'rnida ABS konditsioner ham yo'q ishlab turibdi. Probeglari 540 ming haloli poki bo'lib deyishyapti. To'rtta yumshoq balon, Motorni yangi qilib qo'yishibdi, moy yemaydigan qilib qo'yishibdi akalar. 1.8 katta bolalar mashinasini, katta qilgan bolalarning mashinasi akalar. Holatlari idealniy, metani bor. Xo'p, egalari nomerini pastga qo'yib qo'yamiz. Buni narxiga keladigan bo'lsa 5800 dollar bo'ladigan deyishyapti. Generalni berilaveradi ekan. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Joninglar sog' bo'lsin. Gentra qidirib yurganlarga shu videoni jo'natib qo'yib. Akalar, Cobalt qidirib yurganlarga 2013-yil kraskalari top tozasidan chiqib qoldi. Motor ходовой korobkalarida umuman ishi yo'q, olishga minishga tayyor. Cobalt akalar, salonlar holati endi 2020-21 daqa bo'lib turibdi. Bitta ko'rsatib qo'yasiz, salonlar holati idealniy bo'lib turibdi akalar. ABS yo'q ekanmi? ABS yo'q ekan, konditsioner hamma yo'g'i bor ekan, 100 talik temir metani bor ekan, chexol, polik, kovrik hamma yo'g'ini qilib qo'yishibdi akalarimiz. Olasan minasan degan mashina, maytafon bor ekan akalar. Idealniy mashina, 4 yumshoq balon. Motor ходовой korobkalarda ishi yo'q, olasan minasan degan mashinani. Xo'sh, 7000 qancha deyishdi? 7700 dollarga berib yuboramiz deyapti. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Meshgar punti ham bor ekan. Joninglar sog' bo'lsin. Top toza Nexus chiqib qoldi. Holatlari o'ta idealniy. Mexanika qidirib yurganlarga jo'natib qo'yamiz. 4 yumshoq balon. Kraskalar toza, injektor metani bor ekan. 87 ming probeg bo'pti. Holatlari idealniy, mexanika. Maytafonlar o'rnida, bari o'rnida. Holatlari idealniy turgan mashinamizda akalarimiz 7850 dollarga beramiz deyapti. Egalari nomerini pastga qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib bemalol gaplashishlari mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib, shu Farg'ona bozorlariga chiqib yurganimizni bitta podeshka qilib, bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Joninglar sog' bo'lsin akalar. Akalar, Malibu bir chiqib qoldi. Ikkinchi pozitsiya ekan. Aka, ma'lumotlar qanaqa buni? 2 lukli 2013-yil. Kraskalari bitta orqa eshigida bor. Holati zo'r. 4 yumshoq baloni bor ekan. Tiniq. Amazatlar yangi qo'yilgan, balonlar yangi qo'yilgan, ходовой ham tiniq holatda. 2013-yil 2 luklidan 255 ming yurgan, puli 9700 ga beramiz, pul zarur. Kelishtirib beramiz aka, xudo xolasa. Biz kanaldan kelishsa. Mashina zo'r holatda. Generalni berilaveramiz? Beraveramiz, generalni ham. Telefon nomeri ayting aka. 91 329 20 22 aloqaga chiqaverasiz. Bo'ldi. Bozoringiz bersin, charchamang aka. Akalar, Gentra chiqib qoldi. Aka, ma'lumotlar qanaqa buni? Xo'p, 2023, 24 ming yurgan, toza, oq, Amerikanka Optra, yumshoq balon, konditsioner, hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor. Holatlari idealniy. Injektor metani bor, 24 ming yurgan. Toza. Pulini qancha qilib beramiz aka xalq uchun? Bo'ladigan yopishtirib aka. 13,5 ga beramiz oxiri. Generalnisi ichida. Generalni qilib beraverasizda. U alohida pul to'laydi. Ya, alohida generalni berilaveradi. Beriladi. Bo'ldi. O'tkazib olsa yaxshi bo'ladi, imkon qadar. Kelishamiz. Kelishiladi. Yaxshi bola bo'lsa, hoji aka o'zlariga o'xshagan yaxshi inson bo'lsa berilaveradi. Xudo xolasa. Nima telefon nomeri ayting? 99 510 55 36. Yo'l aloqaga chiqishaveradi aka, bozoringiz bersin. Bank xodimiga tejaki sifat keraganiga bank xodimi qansiz endi so'ragan bank xodimi. Yili 2017. 2017. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Orqa o'ng tomondagi orqa eshigida petnosi bor. Petnosi bor. Spiral qo'yilgan. Probegi qancha bo'ldi? Probegi 242 ming. Ha, zo'r bo'pti. Metani bor a? Metani bor. Pulini qancha deyapsiz? Pulni oxiri pattali 3900. 3900. Generalni berilaveradi, xudo xolasa. Kanal nomidan kelishsa jinnepni tushib berilaveradi, Jinnepni ko'p bas 50 dollar raqib. 3900 kanal nomidan mayli 3800 qilib beramiz. Qilib beriladi. Joningiz sog' bo'lsin. Telefon nomerini ayting. 90 274 94 44. Bo'ldi, aloqaga tushadi, charchamang. Ukamiz ham Instagram kanaliga yozishar ekan, obuna bo'lib qo'yasizlar ukamizni. Kanal nomi nima edi? Avtorial UZB va tezkor arzon. Bo'ldi, Rosh Avtoga obuna bo'lib, bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ukamizning kanallariga obuna bo'lib qo'ying. Ukamiz kanallariga, bizning kanalimizga Rosh Avtoga, keyin operator akamizning kanallariga Avtomustangga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Avtomustang YouTube kanalidan, YouTube platformasida. 18 yili. 18. 243 ming yurgan. Dehqonsiz-a? Dehqon. Balonlari yaxshi ekan, yangi ekan. Ilgari kuni qo'ydim yangi. Muz ходовой qanaqa? Muz коробка, zadniy zo'r. Zo'r. Qancha deyapsiz? 4800 deyapmiz. Kelishtirib beriladi. Generalni berilaverami? Generalni 30 bo'lsa yaxshi. Yaxshi bola bo'lsa generalni berilaveradi. Eski ko'p bola bo'lsa. Telefon nomeri necha? Telefon 91lik. 91lik. 656 4377. Yo'lda aloqa ishlaydi, charchamang. Qo'yib yuboramiz, rozi bo'lib qo'yasiz. Instagram ma'lumotlarni bilib olsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Instagram kanaliga qo'yib yuboramiz, so'rashib qo'ying. Necha pul so'rashdi aka bozorda? 4200 qilishdi. 4200 qilishdi. Qo'shsa beriladi. Kraskasi qanaqa? Polniy ekan-a? Yo, bitta-bitta shilinganlar. Ha. To'rtta balon yaxshi ekan holatlar. Metali bor. Metali bor. Telefon nomeri aka? 91lik. Aha. 398 1342. Tayyor ekan-a? Bozorlarni bersin, charchamanglar. Qo'shilsa berib yuboriladi ekan. Sotiladimi, sotiladimi, to'g'ri? Ma'lumotlarni bilsak bo'ladimi? 23 ga 2008. 23 ga 2008. Qanaqa bo'ladi u? Ha, 2008-yil 23 kuzib bosilgan. Shunaqa? Ha, o'ylantirib qo'ydi. 5 punti bor. Malibu mi? Ha, Malibu anaqa puntmi u? Nima deydi? Malibu. Ha, zo'r. Necha pulga berib yuboramiz? Necha pul qilishdi bozor? Ular ola sotadilar 33,5. Qo'shsa beriladi o'shanga. 3,5 tepasida beradi. 3,5 tepasida gaplashilaveradi. To'rtta yumshoq balon yangi, ha? Ha, qanday? Hadovoy, padavoy, motor, hamma o'zi. Moslarda ovozi yo'qmi? Bor. Necha mosda ovozi bor. Telefon nomer. Ha, saniki beraver, 112 112 89 09. 89 09. 91lik? 91. Bo'ldi. Aloqaga chiqishadi, charchamanglar, bozorlarni bersin. Aha. Probeglari 447 ming bo'pti. Benzinda, kraskasi toza. To'rtta yumshoq balon. Tenti bor, hamma Tenti bor, ruxsatnomalari bor, hamma yo'q tayyor. Olishga minishga tayyor. 74 sotmaylik, to'g'ri. 74 ga? Yo'q, video ketyapti уже. Aha. Necha pulga berib yuboramiz aka oxiri? 76 ga sotib yuboradi. Gem berilaveradi, ha? 76 ga berib yuboriladi. Bor, hamma yo'q bor. Telefon nomeri aka? 90 292 47 44. 47 44. Aloqaga chiqishaveradi, charchamang aka, bozoringizni bersin. Labon zo'ri chiqib qoldi. Ma'lumotlar aka? 22-yil 75 ming yurgan. Kraskasi toza. To'rtta balonlari yangi. Kumxo balonlarda ekan, ha? Ha, yangi balon. Holatlari tetik ekan. Holatlari zo'r. Tayyor mashina. Aka, necha pul qilishdi bozor? 66 qilishdi aka. Berilmadi. Qo'shsa beriladi. Qo'shsa beramiz. Afarlinda faqat, ha? Afarlinda. Telefon nomeri aka? 93lik 042 26 36. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi aka, bozoringizni bersin. 9 necha pulga ketdi? 33,5. 33,5 ga. Kraskasi qanaqa edi? Kraska yo'q. 33,5 ming. Barakasini bersin aka. Yaxshi kunlar edi. 33,5 mingga sotilibdi. Buni men akadan ma'lumotlar olib turaman, aka gapirib turaverasiz, aylantirib olaverasiz salonlarning ichlarini. Kraskasi pitnolari bor. 2013. Kraskalar necha foiz endi? Kraskasi bir 10% yo 5% dir, pastlarda pitnosi bor-da. Xo'p, qolgan joylar hamma yoq randoy. Motor, mos, korobka zo'r. Balonlar 13 yumshoq balon. Yurish qismida hech qanaqangi bir shikoyat yo'q. Toza, tayyor mashina ekan. Tayyor bechiqim mashina. Dehqonniki. Dehqonniki. Bo'ldi. Necha pulga berib yuboramiz tog'a? Narxi 4,5 dan o'tib beramiz. 38 dan 42 gacha qilishdi. 38 dan 42 gacha qilishdi. Qo'shilsa berib yuboriladi. Qo'shilsa berib yuboramiz. Generalni berilaveradi. Generalni farqi yo'q. Dokumentda nima xohlasa o'shani qilib. Qayerda mashinasi? Qo'qon mashinasi. Qo'qonda mashinasi. Telefon nomerini ayting. 91lik 685 01 68. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi, bozoringizni bersin. Assalomu alaykum aka. Tuzimsizlar? Yaxshimi? Tuzimsiz. Ma'lumotlar qanaqa aka buni? Ma'lumotlari Damas va Damas va kraskalar qanaqa? Kraska yengil asfalt bo'lgan. Yil necha dedingiz? 95-yil. O'zimning nomimda. O'z nomingizda. Generalni beraverasiz ekan, demak. Generalni beraman, o'tkazib olaman desa o'tkazib oladi, farqi yo'q. Necha pul qilishdi bozor aka? Bozor 2700 qilyapti, berganim yo'q. Qo'shsa beriladi. Qo'shsa beriladi. Telefon nomer 91lik 670 83 10. To'rtta yumshoq balon, metani bor-a? Metani ham bor, benzinga ham yuradi, metanga ham yuradi. Moslarda ovoz yo'q, xudo xolasa, yo bormi ozgina? Motor hali ochilmagan koreyskiy motor. Zo'r ekan. Bo'ldi, aloqa. Motor, korobka, moslar vahshiy tiniq. Bo'ldi, charchamang aka, bozoringizni bersin. Koreyadan kelganmi? Necha ekan? 20. 2020. Qancha ketdi? 6000 ga. Hamma yo'g'i bor-da. 6000 ga? Tozami kraskasi? Zapchastlari ham bor, hamma yoq tayyor. Shumka, pumka. Tayyor. Barakasini bersin aka. 20. Xo'p, ikkita joyda petnosi bor. 189 ming yurgan. Metani bor. Metani bor, 4 ta yumshoq diska baloni yangi. 13 ekan, a? Diska 13 baloni. diska balon qo'yilgan. Necha pul qilishdi bozor aka? Xo'p, aka buni 5300 ga bermadim, 5400 ga beraman. Bo'ldi. Telefon nomeri aka? 98lik 130 49 49. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi aka. Sog' bo'ling. Charchamang bozoringizga. Tonirovka ruxsat bormi? Gayigacha. Bo'ldi aka. Yillari ma'lumotlar qanaqa aka buni? 2014 aka. Kraska toza. Kraskasi toza, to'rt yumshoq balon. Prosto gidravlika aka. Prostoy gidravlika. 103 ta motor o'zi 180 ming yurgan. 180 ming yurgan. 3900 dan tushib beramiz. 3900 dan tushib beramiz. Kelishda beramiz. Generalni berilaveradi. Telefon nomeri aka. 99 Aha. 997 Aha. 98 50. 98 50. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi, charchamang aka. 3900.